Assalomu alaykum qizlajonlar. Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Va nihoyat mana YouTube kanalimda yangi video. Xullas, bugun men sizlarga unboxing video bilan ASMR video ko'rsataman. Obязательно ko'ringlar davomini ASMRni. Men sizlarga unboxing video ko'rsatmoqchiman. Menga podarka keldi. Kanalim uchun, o'zim uchun ham. Hozir buni birgalikda ochamiz. Xullas. Yey! Mana bunaqa ko'rinishda. Sizlarga ko'rsataman. Mana bu Instagramlarining nomi hisoblanadi. Sizlarga Telegramini ham. Baqaki. Shashiq. Tanishinglar bu Shashiq voy. Shashiq. Ismi Shashiq. Shpidiq desa ham bo'ladi. To'rt ismi bor. Hali bittasini tanlay olganim yo'q. Xullas, men Shashiq voyim bilan sizlarga ups, o'zimni nima podarka olganimni ko'rsataman. Xullas. Hayajonlanib ketyapman. Birgalikda ochamiz. Tadan. Buncha chiroyli. Zolota 585 proba. Jo'natib tilamanga. Alloh rozi bo'lsin. Qareylar, birinchi marta men tilla olishim. Reklama uchun. Hozir esa taqib ko'raman. Mana bu tilla o'zimga qoladi. Hozir birkasini olib tashayman. Mana osongina olindi. Menga juda ham yoqdi qizlar. Sizlarga yoqdimi yo'mi bilmadim. Menga lekin juda ham yoqdi. Nejninki. Bitta tillam ikkita bo'ldi. Buni buyoqlar anaqasi ham bor, zirilar ham bor. Xullas, sizlarga rekomendatsiya qilaman. shopship.usa yozilgan, ustib yozilgan. Mana shu Instagramlari, Telegramlariga ham kiringlar. Men sizlarga ssilkalarni qoldiraman pastdan. Hammasini bemalol ko'ringlar va zakaz qilinglar. Men har doim tillaga qiziqib yurganman. Endi oldinlar qiziqmasdim, endi qiziqishni boshladim. Biratola planimda qanaqa qizil tilla polni komplekt, sariq tilla polni komplekt va 21 karatli tilla ham polni komplekt qilmoqchiman. Inshaalloh endi planimda, inshaalloh niyatli. Xullas, endi bo'lsa ASMRga qani ketdik. Salat.
цвета чизкиси. Сабир муслим каннига йўқолиб кетди. Сабир муслим ка чунки семириб кетди. Yomondan yordosh qaladi deganidek. Menda ham bor.